أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي Or make sculptures out of dough, or use Parizoda. Pom-poms and Hi. Feathers to make something really colorful and different. There's so many different things you can do. I have this big Teacher. White Rasmiy chekasizmi? Teacher, Teacher, Yes. that one I We are going to create a You finished? First, let's say a big Oh, you mixing, right? These colors. Good job. What you draw? Teacher, what you draw? Чӣ хел zo'rmi? Homeworkka tamom qildingmi? Oh my gosh! Blue key, yellow one mixed pencil. Your name. Shout it out, everybody. Agar biz ba harfini o'rganadigan bo'lsak, ho'p, bani qozoni mana shunday ikki katta kenglikda. Mana buni bir katak bo'lsa, bu ikkinchi katak. Bu alohida ko'rinishi. Endi so'zni boshida keladigan bo'lsa, mana shu boshlanishini yozamizda, mana shundoq qilib to'xtatamizda, mana bu nimasini, nuqtasini bu yoqqa ko'chiramiz. Bu yerda o'rtada ediyu. Endi ikkala tomondan qo'l beradigan bo'lsa, oldin bu tomoniga qo'l beradi, tepaga chiqadi, yana bu tomoniga ham qo'l bilan, nuqtasi o'rtada bo'ladi. Ikki, bir. Yondimi ikkalasi ham? Mhm.